Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanalda Covid savol-javob dasturi davom etadi. Bugungi kunda xalqimiz orasida eng dolzarb bo'lgan masala bu shubhasiz koronavirus, undan davolanish, undan o'zini ehtiyot qilish masalalari va aytish kerak, ijtimoiy tarmoqlarda ham aynan mana shu mavzu keng muhokamalarga sabab bo'lyapti. Barcha turli tavsiyalarni bir-biri bilan ulashmoqda. O'zbekiston 24 telekanali ijodkorlari, Sog'liqni saqlash vazirligi va umuman Respublika koronavirusga qarshi kurash markaziy shtabi a'zolar bilan birgalikda aynan mana shu pandemiyaga qarshi kurash uchun eng saviyali va salohiyatli ekspertlardan iborat jamoa bilan birgalikda yurtdoshlarimizdan kelib tushayotgan savollarga javob qaytarmoqda. Здравствуйте, мы продолжаем наши прямые подключения из центрального штаба по борьбе с коронавирусом. И с минуты на минуту наши эксперты продолжат отвечать на актуальные вопросы по COVID-19. Ва албатта, бугунги экспертларимизни яна бир карра эслатиб ўтамиз. Мамлакат Рустамова, Соғлиқни сақлаш вазирлиги ҳузуридаги koronavirusga qarshi kurash shtab a'zosi va mana shu shtabning yana bir a'zosi Sevara Ubaydullayeva bugun savollarga javob qaytarishadi va men ko'rsatuvimizning ikkinchi qismidan o'rin olgan ilk savolni bermoqchiman. Men koronavirusga chalinib tuzaldim. Aytishlariga qaraganda COVID-ga chalingan inson yana qayta ushbu kasallik bilan og'rimas ekan. Demak, endi tibbiyot niqobidan foydalanmasam ham bo'ladimi? Man javob beray shu savolga. Tibbiyot niqobidan foydalanmasam bo'ladimi deganlar juda ko'pdi. Qiziq tomoni shundaki, bu virusi bizani yurtimizga kirib kelganiga mana mart oyidan boshlab hozirgi kungacha ko'p muddat o'tgani yo'q. Va butun dunyodan ham, misol uchun dunyo bo'yicha boshlanganiga ham tarqalganiga 8-9 oydan ortgani yo'q. Endi hozir birlamchi insonlar kasallanmoqda, tuzalmoqda, lekin bu virusdan tuzalgandan keyin yana bu virusning bir nechta boshqa turdagi shtamplari mavjud. Ichak shaklini keltirib chiqaradigan va tabiatda hali keskin davom etgan boshqa turlari mavjud. Hozirgi epidemiya sharoitida u turlardan ham kasallik yuqishi yoki boshqa yuqumli kasalliklar yuqish ehtimoli ham kuchayadi. Chunki kasallangan bemorda ma'lum bir muddat immun tizim pasayadi. O'shaning uchun ham kasallanib tuzalgandan keyin ma'lum bir muddat virus tashuvchi bo'lishi mumkin deb biz niqob taqishni tavsiya qilamiz. Lekin uzoq muddat to'liq karantin tugamagunigacha, epidemiya tugamagunigacha taqib turishlari talab etilishining sababi ham shundaki, inson yana qaytalab qoladi. Chunki biz hozir shu kungacha aniq ma'lumotga ega emasmiz. Shu kungacha kuzatilmagan bo'lsa ham, ertaga kuzatilib qolishi mumkin degan ehtimoldan hech kim uzoq emas. Shuning uchun biz doimiy ravishda o'zimizni himoya qilib yurishimiz kerak va niqoblarni doimiy ravishda taqib yurishimiz shart. Спасибо. И вот следующий вопрос. Можно ли обрабатывать спиртом или антисептиком медицинские маски? Да, если разрешите, я отвечу. Медицинские маски, вот как вы уже слышали, мы должны носить в течение дня. И если есть возможность, если каждые 2-3 часа должны менять. Но, к сожалению, очень многие одной маской ходят целый день. И если эту маску обрабатывать спиртом еще, могут быть различные осложнения, потому что все время он носит в одной, это обработанной, впитанной, чаще впитывают спиртом, а это может вызвать ожоги вокруг рта, это может вызвать ожоги слизистой рта, ожоги, значит, дыхательных путей, особенно носа. И в связи с этим потом, значит, возникают другие осложнения вследствие вот этих ожогов, снижение обоняния, снижение осязания, и не будут определять даже, что он кушает. Запахи меняются, поэтому нежелательно, нельзя, я могу сказать, что нельзя обрабатывать спиртом. Bu yerda gap tushuntirish uchun aytyapman. Doka niqoblar haqida emas, o'sha tibbiyot, o'sha dorixonalarda sotiladigan tibbiyot niqoblari haqida ketyapti. Aynan mana shu niqoblarni yuvib-yuvib qayta-qayta ishlatish mumkinmi? Agar siz aytganingizdek, doka matolaridan, yumshoq matolaridan bo'lmasa, tibbiyot niqoblarini yuvib qayta ishlatish mumkin emas.
Mumkin emas. Tushunarli. Ular bir martalik, o'zi nomi bilan turibdi-ku, bir martalik tibbiyot niqoblari. O'sha belgilangan muddati 1,5 soatga, 2 soatga maksimum yetadi. 2 soatda uni o'sha paketga sarab, tashlab, axlatga tashlashimiz kerak. Niqob mavzusini yana davom ettiramiz. Niqoblar bo'yicha bir-ikkita savollar yig'ilib qolibdi. Sportchilar sport bilan jismoniy tarbiya bilan shug'ullanayotganlarda mashg'ulot vaqtida niqob taqishi shartmi? Ruxsat bersangiz, javob bersam. Agar atrofida odam bo'lmasa, yana o'sha sanitariya epidemiologiya xizmatini talablarini yana bir marta esga solmoqchiman. Shu sotsial distansiya bo'lishi kerak. Ijtimoiy masofa. Albatta, ijtimoiy distansiya bo'lishi kerak. Undan tashqari, agar sportsmen yoki o'sha sport bilan shug'ullanayotgan odam infeksiya tashuvchi bo'lmasa. Endi yana bir jihati bor. Sport bilan shug'ullangandan so'ng tabiiyki, masalan, ayrim bir yakka kurashlarda inson tanasi bir-biriga tegib turadigan kurash sport turlari bor. Bu holatda qanday yo'l tutish mumkin? Ijtimoiy masofa saqlashning imkoniyati yo'q-ku. Karantin davrida bu yakka kurashlarni to'xtatilmadimi? Sport davom etmoqdami? Distansion onlayn ravishda o'tkazish kerak deb hisoblayman. Ijtimoiy masofa saqlanish shart. Chunki ming sport bilan shug'ullangan taqdiringizda ham hech qaysi bir inson bu infeksiyadan himoyalanmagan. 2 metrdan oshiq ijtimoiy masofani saqlay olmasangiz, yakka tartibdagi kurashda siz ringda 1 soatdan oshiq turasiz. Bu kimdadir kasallik bo'lsa, bu yuqish ehtimoli juda yuqori. Demak, bu sportchilarga yo maska taqish kerak, lekin maska taqqanda ham kurash jarayonida u maska chiqib ketishi tabiiy hol. Imkon qadar bu sport bilan vaqtinchalik shug'ullanmay tursinlar, agar koronavirus bilan kasallanib qolishdan qo'rqsalar. Lekin shifokor sifatida va tibbiyot xodimlari tomonidan bunday juda ham yaqin muloqot bo'ladigan turdagi sportlarni to'xtatib turganlari maqsadga muvofiq. Ну, как мы видим, да, население волнует очень много вопросов, связанных они как и с симптомом коронавируса, так и с карантинными мероприятиями. И вот следующий вопрос, влияет ли COVID-19 на емкость легких? Да, COVID-19, он влияет на емкость легких. Дело в том, что, смотрите, мы не раз уже и сегодня повторяем, и всегда, что легкая степень, в средней степени, средне-тяжелая, тяжелая, очень тяжелая степень, она проходит с поражением легких. Угу. То есть это заболевание, мы сказали, сопровождается с кашлем и с одышкой. Почему кашель и одышка? Там происходит определенное, вот сегодня Мамлякет Тулебаевна хорошо рассказала, что происходит пневмонит, альвеолы, да, они как бы фиброзные изменения происходят, и функция альвеола это, если вздувается, он берет кислород, а потом в кровеносные русла передает. Здесь нарушается эта система, и легкие сокращаются. Естественно, процент нарушения, которое показывает в МСКТ, да, то есть 35%, 40% нарушений, столько процентов легкие могут, не, то есть альвеолы могут не участвовать. Поэтому чем раньше мы будем профилактировать и чем раньше будем стараться, чтобы это не переходило в легкие, значит мы больше будем оберегать объем легких своих и дольше как бы будем возможность иметь, чтобы у нас были здоровые легкие. Я бы чуть-чуть здесь. Вы правильно это все сказали, чтобы не допустить. Мы же еще раз хочу напомнить, что инфекция, коронавирусная инфекция, держится на носоглотке в течение 5-7 дней. Да. Если мы вовремя, это то, что нам говорит врач, да, то, что мы говорим, то, что указано в стандартах, разработанных вот, нашими учеными, если будут соблюдать, оно не будет поступать в легкие. Да. В течение первые 5-7 дней нужно обратиться к врачу и принимать соответствующее лечение. Я на баркозакарный савон, менде, koronavirusning yengil simptomlarining klinik belgilari aniqlandi. Shifokorim bilan maslahatlashganimda u aynan mana shunday fikrni, mulohazani bildirdi. Endi bu o'zimni davolash uchun, ya'ni davolanish uchun test topshirishim shartmi yoki test topshirmay turib ham shifokorning tavsiyalariga amal qilishim maqsadga muvofiqmi? Так,
Hozirgi kunda epidemiyani inobatga olib, boya qayta-qayta takrorlaganimizdek, kasallangan bemor yoki PCR testi tasdiqlangan odam bilan muloqotda bo'lgan bo'lsalar, hozircha test topshirish shart emas. Alomatlari aniq yuzaga chiqqan bo'lsa, shifokor belgilangan tavsiyalarni bajarib turishlari mumkin. Lekin juda ham ko'ngillari xotirjam bo'lmasa, shifokorga aytsalar, o'sha klinik belgilari yuzaga chiqqanmi, mobil brigada yuboriladi va test topshirib, testi javobi kelgunigacha vaqt ketib qolmasligi uchun bugundan davoni boshlashlari kerak. Bugundan o'sha aytgan tavsiyalarni amalga oshirsalar, hozirgi aytganimizdek, o'pkaga o'tmasligi va kasallikka asoratlanmasligini keltirib chiqaramiz. O'shaning uchun test natijasini kutsalar hozir kasallik o'pkaga o'tib ketishiga gap emas. Shuning uchun bu o'zlari yana o'ylab ko'rsinlar, qanchalik muhim. Shifokor aytgan bo'lsa, demak, tavsiyalarni bajarish boshlash kerak. Ko'ngillari xolasa, keyin antitanachalarni tekshirtirishlari mumkin kasallikdan so'ng. Testni hozir topshirmasalar ham. И вот ещё такой вопрос: может ли человек, переболевший коронавирусной инфекцией, вновь ей заразиться? То есть повторно? Разрешите, я отвечу. Значит, в зависимости, когда он переболел и сколько времени он соблюдал вот карантинные, значит, условия. Это раз. И, во-вторых, все равно мы должны себя беречь, потому что вот сейчас вот Свара Вудлайна говорила о результатах, которые проводятся, исследований, которые проводятся во всем мире, и очень много мнений сейчас. И говорят, что есть разные генотипы данного вируса. И мы не знаем, у каждого человека, и вот сейчас у нас тоже в республике проводят исследования, и предварительные результаты, вот мы все время выступаем по телевидению, у каждого человека оно протекает индивидуально. Вот похожих очень, вот сказать, вот у 20 вот одинаково вот так протекает, у 30 вот так протекает, у нас еще таких данных нет. Поэтому я считаю, что данный человек должен все равно себя беречь и соблюдать санитарно, значит, гигиенические требования, которые поставлены перед нами. Это ношение, значит, медицинских масок, это соблюдение, значит, дистанции минимум 2 метра при, значит, когда разговаривать с кем-то, да, и обязательно рациональное питание, соблюдение здорового образа жизни. Яна Барсавол, коронавирус, эпилептик, хуржник Ельтарпчик Арадама. Коронавирус, эпилептик, хуржи, кесалиги, бу, узы, тума, булиши мумкун. Nasli, nasldan naslga o'tuvchi va koronavirus kasalligi yuqquniga qadar bu insonda epileptik xuruji bo'lgan bo'lsa, kuzatilgan bo'lsa, bu kasallik organizmga tushib, vaqtida yordam ko'rsatilmay, tana harorati ko'tarilib ketib yoki ahvoli og'irlash jarayonida miyaga infeksiyaning zararli toksini ta'sir qilish hisobiga uni xurujini qaytarishi mumkin. Lekin xuruji keltirib chiqarish haqida hali ma'lumotlar yo'q. Chunki bu epilepsiya kasalligini kelib chiqishida ma'lum bir fon, ma'lum bir sabablar, omillar mavjud. Buni hammasini biz bilamiz. Lekin koronavirus aniq bu ro'yxatga kiritilmagan. Shuning uchun buni faqatgina zaharli ta'siri ostida o'sha o'choq zararlanib, xuruji takrorlanishi mumkin xolos. И вот такой вопрос. Сдали тест на коронавирус, но результаты еще не получили. Однако симптомы указывают на COVID-19. Что делать? Да, разрешите, я отвечу. Значит, если есть симптомы, обязательно надо обратиться к врачу своему, врачу общей практики. У всех врачей у нас сейчас поликлиника. Да, в поликлиниках у всех есть стандарты ведения таких больных. И вот как раз предыдущий больной обратился, этому больному было рекомендовано проведение уже лечения. Поэтому данному больному я тоже рекомендовала бы обратиться к врачу и начать лечение. Яна Барсавон, сізге юзлан мохчиман. Одатта шамоллаган одамлар қалампир ёки мурч қўшиб achchiqini sho'rva ichib terlashadi. Ko'pincha bu shamollashda yordam beradi. Koronavirusdachi? Bu masalada ruxsat bersangiz javob bersam. Achchiq narsalarni, ayniqsa birinchi kunlarida sal
demek yemezlikki maslahat berardım çünkü bu açığın arsala kub muhtarda telimanda murç yiyilse, kub muhtarda germdar yiyilse bu keyinçelik aşkazan içek dizimige nacuya təsir qıb qalışı mümkün. Uşan üçün buladan salt yiyilib turuş gereydi, uşa maslahat berilgen. Mana hazır etib ettik, meyveler, mana uzum, qovun. Keyin sabzavotlar, ko'katlardan qilingan salatlarni albatta ko'proq iste'mol qilganligi maqsadga muvofiq. Ana bu aytib o'tdim, yana bir marta qaytaraman. Limon solingan choy, shakar ko'p solmasdan kun davomida 5-6 marta ichib turish mumkin. Qo'shimcha Sadi, konechno. To'g'ri, bularni fikrlarga qo'shilgan holda shuni aytmoqchimanki, bu kasallikda shunday ham inson lohas bo'lib, ko'p terlaydi. Ko'p terlagandan keyin og'iz qurib ketaveradi-da, insondan ko'p suyuqlik talab qiladi. Achiq yoki murchlarni qilsak, iste'mol qilsak, bu shilliq qavatlarimizni qurishini kuchaytiradi. Va to'g'ri, bu bir tomondan yaxshidir. Suyuqlik iste'mol qilishimizga ko'proq undaydi. Lekin bemor yanada og'iz qurishi, yanada tomoq qichishishi, kimlardadir allergik holat bo'lishi mumkin. O'sha holatlarni ham kuchaytirib yuborishi mumkin. Oshqozon ichak tizimidagi o'zgarishlar bu holatlarni yana kuchaytirishi ham mumkin. Shuning uchun menimcha bularni fikrlarga qo'shilgan holda shu achiq ovqatlardan o'zini imkon qadar tiyish kerak va ko'proq suyuqlik, yaxshisi shu turli xil sharbatlar, suyuqliklar doimiy ravishda 3 litr, 4 litrdan ko'p doimiy qaytarmoqdamiz. Shuni iste'mol qilib tursa, shu terlashishni ham keltirib chiqaradi. Ya'ni ter bilan tezroq intoksikatsiyani tashqariga chiqishiga yordam beradi. Agar mana navbatdagi savol ham bevosita suyuqliklarni ko'proq iste'moli bilan bog'liq. Shifokorlar suyuqliklarni ko'proq ichishni tavsiya qilishyapti, lekin menda yuragim bilan muammolar bor. Ko'p suyuqlik ichsam, o'sha yurakda og'riqlarni sezaman deyaptilar. Demak, bu bemordan nimani aniqlik kiritishni so'rar edik. Bu yuraklardagi muammolari bo'yicha bular shifokor nazoratida turadilarmi va shu kungacha bu yurak muammosi bo'yicha dori vositalar qabul qilganmilar? Bu birinchi muammo. Bu agar shunday bo'lsa, demak, bularga suyuqlik ichishni o'zlari nazoratda turgan shifokorlari bilan muhokama qilib, shu suyuqlik hozirgi kasallik jarayonida ichish kerakligini u shifokor ham juda yaxshi tushunadi. Ya'ni shu suyuqlikni iste'mol qilishda buyrak faoliyatiga ziyon tegmaydigan yana qo'shimcha usullar, tavsiyalar kerak bo'lsa, dori vositalarini ham u shifokor tavsiya qilishi mumkin. Shuning uchun o'zingiz nazoratda turgan shifokor bilan doimiy bog'lanib turing deganimiz ham maqsadi shundaki, mavjud kasalligingiz asoratlanib qolmasligi uchun doimiy murojaatda bo'lib, iste'mol qilayotgan suyuqlik dori vositangiz yoki yeyotgan ovqatlaringizdagi keyingi kasalligingizdagi o'zingizda mavjud kasallikni zo'raytirmaslik uchun ular bilan doimiy ravishda muloqot qilib, maslahatlar olib turish talab etiladi. И вот такой вопрос поступил. Стоит ли отказаться от использования наличных денежных средств? То есть могут ли оставаться вот на них тоже вирус? Да, это, об этом уже мы много раз говорили, потому что есть данные не только наших ученых, но и ученых за рубежом о том, что коронавирус может передаваться через наличные деньги. Поэтому если где-то вы получили наличные деньги или их каждую купюру надо обрабатывать, значит, соответствующим антисептиком, или желательно от них отказаться и... Да. Ну, пластиковые карты, например, наверное, да. Тоже нужно антисептик. Обязательно. Пластиковые карты тоже обязательно надо обрабатывать. Обязательно. Galdagi savol bevosita ovqatlanish bilan bog'liq bo'lyapti. Shirinliklarni juda ham xush ko'raman, lekin tomog'imda achishish va o'sha qichishishni his qilyapman, deyaptilar. Aynan mana shunday holatda shirinliklar iste'mol qilish. Ruxsat bersiz, men javob bersam. Agar shirinlik, mana endi shirinliklarni miqdorida agar uyda o'zlari tayyorlagan bo'lsalar, ular shunga ahamiyat beradilar, unga ko'proq shakar qo'shmaydilar, keyin har xil mayonezli, har xil narsalarni qo'shmaydilar, qo'shimcha narsalarni. Uydagini yesa bo'ladi, lekin masalan, olib keltirib yilib atgan bo'lsa, uni ichiga har xil
demak qo'shimchalar qo'shiladi bilasiz. Ko'pincha ko'p miqdorda demak tanovul qilinganda allergiya ham chaqirish mumkin. Agar qichishish boshlangan bo'lsa, bu shirinliklarni yemasinlar. Yana qo'shimcha qilaman, maylimi? Shirinliklarni mana bizning Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan to'g'ri ovqatlanish ratsionini tashkil qilishda mamlakat Tulibayevni ham yaxshi biladilar. Shirinliklar bizda o'sha to'g'ri ovqatlanish piramidasida eng tepa yuqorida eng kam iste'mol qilish kerak bo'lgan mahsulotlar hisoblanadi. Ya'ni sog'lom odam sog'lom turmush tarzini olib borsin deganimizda shirinliklarni imkon qadar cheklang. Yog'li, transjirlar, turli xil qaymoqlar va shunday hayvon yog'larini iste'mol qilish kamroq bo'lishi kerak deb tavsiya etiladi. Shuning uchun hozirgi kunda koronavirus yana e'tibor bersangiz, ko'proq shu vazni ortiqcha bo'lgan odamlarda qiyinchilik bilan kechmoqda. Ya'ni shirinliklar va sizning harakatingiz kam bo'lsa, sizning vazningiz ortishni boshlaydi. Bu esa kasallik yanada og'ir kechishni keltirib chiqaradi. Shuning uchun imkon qadar uning ustiga tomog'im quriyapti va qichishish kuzatilmoqda demoqdi bemorimiz. Ya'ni bu kasallikni zo'rayishini keltirib chiqaradigan omillardan hozircha voz kechganimiz ma'qul. Agar uy sharoitida ishonchli, to'g'ri uy sharoitida o'zimiz tayyorlaganimizda ortiqcha mahsulotlarni, kerakmas mahsulotlarni ishlatmaymiz. Uni ovqat ratsionimizda me'yor talabida kam-kamdan iste'mol qilsa bo'ladi. Lekin kasallikni yana zo'raytirmaslik uchun va semizlikni keltirib chiqarmaslik uchun bundan imkon qadar kamroq iste'mol qilish yoki cheklashni, ko'proq jismoniy faollikni oshirishni, chuqurroq hozir juda ham dolzarb bo'lgan, ya'ni kasallikni hali paydo bo'lgunigacha ham, kasallik bor jarayonda ham nafas gimnastikalarini qilish bu bizni himoyalovchi omil ekanligini hamma yerda bong urib etilmoqda. Shularni takrorlab turib, ozgina biz o'zimizni jismoniy faolligimizni ham orttirishimiz kerak. Rahmat. Дорогие эксперты, время нашей передачи подходит к концу. Сегодня мы ответили на самые разнообразные вопросы по COVID-19. Всего вам самого доброго, дорогие телезрители. Соблюдайте карантинные меры, носите маски, соблюдайте социальную дистанцию. Всего доброго. Dasturimiz so'ngida eslatib o'tamiz, yana birozdan so'ng aniqrog'i soat 16:00 da Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida koronavirusga qarshi kurash shtab a'zolari, Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari ishtirokida matbuot anjumani boshlanadi. Unda bugungi kunda koronavirus bilan bog'liq eng so'nggi qiziqtirilayotgan va dolzarb muhokamalarga sabab bo'layotgan savollarga javob qaytariladi. Shunday ekan, O'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.